Bismillah va salatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Imom safni o'rtasida bo'lishligi kerak bo'ladi, albatta safni o'rtasida bo'lishligi. Ammo o'ng qanoti og'ir bo'lib tursin degan gapdi, vallohu alam. Birinchi safdagi kishilar kelgan, lekin maloikalar safni o'ng tarafiga salovat aytadi degan. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala mayaminis sufuf. Saflarni o'ng tarafiga salovat aytadi, shuning uchun o'ng tarafda turishlikka harakat qilinglar degan hadisni shayximiz sahih emas degandilar buni. Shuni bilaman men. Ya'ni masalan bir kishi kelsa, masalan o'ng tarafda ko'p 10 ta odam borda, chap tarafda bir 3 ta odam bor. Shu odam o'ng tarafda turami, chap tarafda turami? Albatta chap tarafda turish kerak. Ya'ni sunnat imom qavmni o'rtasida turishligi. Ammo o'ng taraf og'irroq bo'lib tursin degan narsaga men dalil bilmayman. O'ng taraf og'irroq bo'lsin, ko'proq odam o'ng tarafda bo'lsin deganiga dalil bilmayman. O'sha dalilni agar Alloh va malaikalar o'ng tomonga, safni o'ng taraflariga salovat aytadi degan hadisda bu sahih emas deyilgan. Ammo safni birinchi safga qiziqishlikda bu sahih dalillar bor. Safni birinchisida turishlik. O'ngida bo'ladimi, chapida bo'ladimi? O'zi aslida imomni safdagi eng afzal joy imomning orqasi. Agarda bo'lsa, agar afzal bo'lganda edi o'ng tarafi, o'sha o'ng taraf kim o'ng birinchi safda o'ng tomonda turganda o'sha eng afzal bo'lishi kerak edi. Unaqa emas. Demak, bu imomning orqasidagi birinchi kelgan odam imomning orqasida turadi, o'sha uchun ham afzal. Ya'ni bu degani yana gap qayga boradiki, namozga birinchi kelishlik afzalligi kelib chiqib qoladi-da, vaqt e'tibori bilan, uni joy e'tibori bilan emas, vaqt e'tibori. Albatta, birinchi kelgan odam birinchi safda turadi. Eng birinchi kelgan odam imomning orqasida turadi. Undan keyingi odam ularning yon-yonida turib ketaveradi. Ya'ni o'ngga bo'lsin, chapi bo'lsin, imomni o'rtada e'tiborga olishimiz kerak. Masalan, kirib kelgan odam, qaradingiz, bu yoqda 5 ta odam bor, imomni bu yoqda 3 ta odam bor. O'shanda 3 ta odam tarafga o'tib 4-inchisi bo'lib turing. Yana men keldim, bu yoqda 5 ta odam bor, bu yoqda 4 ta odam bor. 4 ta odam bor tarafga o'tib 5-inchisi bo'lib turaman. Ya'ni imom o'rtada bo'lishligi kerak. Bir taraf og'irroq bo'lib tursin, o'ng qanot og'ir bo'lsin degan gapga dalil bilmaymiz. Vallohu a'lam.